pasta kunlar o'tmoqda. Sokin Musaffo. Qalbingni munavvar nurlarga to'ldirib, yashamoq baxt erur, tiriklik safo. Go'zal kunlarga yetkazganingga shukr. Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, bizni oyna jahon orqali tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar. Nimaga Elyorbek baqirib gapiryapti deyotgan bo'lsanglar, chunki biz hozir katta yo'l yonidamiz, yonimizdamiz va mashinalar o'tayotganligi ozgina shub beryapti, shuning uchun ovozimiz ko'tarinqiroq gapiryapmiz. Manimcha ovozimiz tiniqroq boryapti va hammanglar eshityapsiz. Tanijoringlar sog'mi aziz muxlislarimiz, qadrdon yurtdoshlarimiz? Bugun Zolotoy Ključ kafesiga bir aziz insonimizni tug'ilgan kunlari munosabati tashrif buyurdik. Kirib ichkari tabriklaymiz. Tashqari juda ham sovuq aslida. Krasnoyarsk zamini 2024-yilning 20-noyabr oqshomi va soat millar 20-24 daqiqa o'tganligini ko'rsatmoqda. Havo harorati biroz sovuqroq, aslida yuqorida aytganimdek. Hozir ichkari kiramiz va bir chiroyli tarzda ajoyib programma bilan tabriklab chiqamiz. Marhabat. Assalomu alaykum do'stlar. Kimlar va kimlar barchangizga xayrli oqshom, xayrli kech. Xush kelibsiz Zolotoy Ključ to'yxonasiga, kafesiga. Barchangizni ko'rib turganimizdan g'oyatda xursandmiz. Qadamingizga hasanot. Hop, hozirgi musiqani qayta aytib qo'yaverasiz, chunki bugun quvonchlikdan quvonchli oqshom, juda ham sizlar va bizlar uchun bitta kutilgan soatlar ekanlar. Bugun kim tug'ilgan kuni? Barchamiz uchun qadrli bo'lgan Zafarjon akamni tug'ilgan kunida qarsaklar qarsaklar qo'yaverasizlar. Tabriklayman. Yaxshi niyat yarimmon deydi o'zbek xalqida. Yaxshi niyat qilsangiz, albatta o'sha niyatga yetkazadi Alloh Ta'ala taolo. O'sha paytda yaxshi niyat qiluvdi. Xudo xohlasa mana alhamdulillah mana shunday chiroyli omon-omon zamonlarga yana siz tug'ilgan kuningizga oradan qisqa bir yil o'tib, bugun mana shu bu yil yana bir chiroyli, hashamatli, ko'rkam saroyda tug'ilgan kuningizni nishonlayapmiz. Tanijonlar sog'ingiz, yana bir qarsa bo'lsa akam tabriklaymiz. Umidlar bo'lsin. Aka bizning qadrli chiroyli naqllari bor-da. Ayniqsa ayol kishilar haqida so'z boradigan mana shu turmush o'rtoqlar va qolaversa oila a'zolaringiz sizni tabriklashimizni xohlab bir-biridan ajoyib sovg'a-salomlarni javob beradi. Kim telefon qilyapti ayni chog'da? Ha, onajon esa telefon qilyapti. Qara. Assalomu alaykum. Onajon, yaxshimisiz? Rahmat. Salomat bo'lsinlar, rahmat mana. Hamma shu yerda. Yaqinlarim, qadrdonlarim bari shu yerda. Akam, u akam. Akamga boshqacha sovg'ayi salom alaykum deganman. Meni onamni ko'rsating, meni onamni. Bu yerda video kamera ketdi. Yanga. Ana. Mana. Video kamera mana. Bering onajonga, onajonga bering, tabriklasin. Meni onamga bering, meni onamga. Oparing onamga. Mana ko'rishmi? Ana, umrlar uzoq bo'lsin. Sizni tabriklab, yaxshi niyatlarni qilib, umringiz uzoq bo'lsin. 84 yosh, ilohim umrlar uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum, onam. Yaxshi, rahmat. O'zaringiz. Ana. Rahmat. Rahmat. Duo qiling. Amin, Allohga umrlari sog' bo'lsin. Rahmat. Siz men uchun eng baholi qimmat
İnsanım siz ne? İnsanım. Tacı sarımsız ona canım. Allah razı olsun. Sizi duayız, bizge hemmemizge musafırda yürüp biz. Meyli, meyli. Yine bakırsa gəbləşəmiz. Sağ olun, ilə səlam, mən olun, ilə. Tacıqsa ki, ələn gəlin, səlam. Tacıqsa ki, səlam. Umuləriz var olsa, rəhmət, səlam, mən olun, ilə. Rəhmət, rəhmət. Bilciz ki, Uzbek halkıda bir nakılları var, bilciz ki, ayıtmayan ki, ayağının sarıştası, Ruzgar'ın fariştası deyilədi. Bugünkü keçəmələ daşlı yürüyüb, bana dostlarına çoğalı dəsir xollar qılıb, bana şunlə çoğalı oman-oman zavallarına yetib gelişikiz və farzanlarınız çoğalı tabiə olatqələyəm, əlbəttə yəngəmi, yaxşı ləkədə sizə bulgən ehli hamda muhabbətlə. Gəlin, babur canəkə yollarını duramız. Bugünkü keçəmizdə, əlbəttə ki, smartfonlaşımızda bu keçəmələ Farhadjan, Allah'la təkidləm, əkəcan, varmasız, bu midir, mənə? Atamı təbriqləməsiniz bu meydir. Mən əndə şəraitimiz şunları buldu. Mən Tocistan'a kilim, hava alışıb kiliyim buldu. Bazı bir səhəblərini Tocistan'a buldu. Ləki atamı yanda hazır deməz mən. Kuda haqlasa, yollarına bora bizi namazı təbriqləyin. Bana şu dostlarına atrafı oturup, kayfiyyatı alam olsun deyip təbriqlərini cürətlər. Oğlumiyiz farklı canlarına təbriqləyim mən. Davla canlıqı canım şiirdilər. Hani canlıyız sağ olsun. Ömrüyüz uzak olsun. Hani yanda hazır davranımız gibi ben şiirlerde çoğalı sağ olsun onlara tayarlı bir kek yapma. Bundan evvel ise hop eziyle. Çoğalı musikalar sadası bastı. Multifilm kahramanlarda Farhad çok mükemmel davranlar. Kavuklar var asas. Merhaba musika. Kendi varla hani. Kirine bakma. Bana da böyle. Salamat aytaylikmi? Yangam chaqirib olinglar, yangam.
Yaqa bilan chaqa bo'lyapti, tabrik bor. Qani yaqa. Onajonimsa ketasam, dag'aka. Onajonasi. Odatda onajonasini yana qanday chaqirasiz? Ismini aytasizmi, erkalab chaqirasizmi, qanday chaqirish kerak? U chaqirsa kelmaydi. Odatda qorvon chaqiradigan qon bobocha. Endi siz nima deb chaqirasiz ayolingizni erkalab? Qani chaqiringchi? Nima deb aytaman? Onasi deymanda, opasi dag'aka. Opasi. O'zi shindami? Ya, albatta shunda qaytasan. Men seni zamin. Ishni berib qo'yganim yo'q. Ay, endi men nima qilaman? Seni yo'qotib qo'ydim-ku men. Salomat bo'ling. Bunaqa ayollarga kunduzi chiroqni yoqib topolmaysiz aka. Endi jahonda eng mashhur davlatlarga borsangiz ham topolmaysiz. Endi onajonasini hozir boshqacharoq erkalab chaqirish kerak. Bugundan boshlab bu deb chaqirish mumkin. Nima deb chaqirish mumkin? Bugundan boshlab yangi nom topingchi. Onajonasi dedingiz. Jonim deganmisiz? Jonim deb chaqirasizmi? Onasi deyman. Onasi deyman. Ha, shu yana kunda deyman. Davlatim deyman. Davlat. Qani davlatim deychi? Davlatim qani sandi? Davlat. Ana. Ana. Yo'q, aka, qarasan deb so'rayapmasligidan yangamni 3 yil sayman chiqadi xolasan. 1 2 3 qarsacha boringlar, yangam mana, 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 mana yangam, mana yangam. Mana, mana. Sizlar bor bo'lingiz. Ro'zingizni olasiz. Ana salom va qarsa musiqa bilan kira boringlar. Qarsa, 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 qarsa. Rahba, ko'rdinglarmi azizlar? Har birda insonni ham ayoli yo ayoliga eri mana shunday mehr muhabbatlarni ko'rsatsin. Darajoningizga sog' bo'lsin, sevgingizga ko'stay bo'lsin. Yangam sizni jonidan ortiq yaxshi ko'rishligini, bolalarimni otasi deb sizni hurmat qilishligini mana shu yerda ham isbotlab qo'ydi. O'tgan yili ham isbotlagani hayotim mobaynida isbotlay edim. Mana shunday ajoyib o'zbek ayollar ko'rsay bo'lsin. Ha, gapingiz keldi, rahmat. Meni yaxshi ko'radi-da, bilmayman, boshqa rajim yo'q meni. Meni hayotim, umr yo'ldoshim, bir umrlik. Jannat makon, ayollar dedi-yu, ayollar. Hamma bo'ylar, hamma ayollar, butun dunyodagi ayollar bu sanaladi. Onalar hisobida yaraladi. Umri sog' bo'lsin akajon. To'g'rilarim ketdi aka. Akamni qasa jarmaylar. Akamni xursandchiligini chekni yo'q hozir. Atrofida mana sizdek yaxshi insonlar bor. Qolaversa oilasiga mehr muhabbati yuqori bo'lgan farzandlari ko'pish o'rtog'i shu yerda. Bundan ortiq bir erkakka baxt bormi? Bir erkakka baxt bo'lsa, shunchalik bo'ladi-da aslida. Onajonlar o'yinlarda turib Tojikistonga telefonlar qilib, hol-ahvol so'rab telefonlar qilib, o'g'lar tug'ilgan kuning muborak bo'lsin, yaxshi o'tkazib ol dedi, men guvohi bo'ldim. Darajoningiz sog' bo'lsin. Mana shunday tug'ilgan kuningizni nishonlashga, o'tishga organizator bo'lgan eng avvalo yangam, qolaversa ukajonlarim, farzandlaringiz hisoblanadi. Vafojon ukajonim. Va mana shu she'rni xo'p desangiz, siz uchun va otalar uchun o'qib beraman. Yosh bulg'angan sochlarida oq. Mehnat qilib qo'llari qado yursin deb mendan yaxshiroq bolam deya yashargan ota. Ne ham kerak axir bir joyga qorinni to'yar bir damga uchrasa hamki yaxshi yomonga bolam deya yashargan ota. O'zlaridan kam bo'lmasin deb yuragida ham bo'lmasin deb o'ksib ko'zi nam bo'lmasin deb bolam deya yasharkan otim. Musofirda yurib yurt ko'rib, mehnat qilib halol rizq terib, topganini farzandlariga berib, bolam deya yasharkan ota, bolam deya yasharkan ona. Bu dunyoda yaxshi insonlar ko'p akajon. O'sha yaxshi insonlar qatorida siz ham borligingizni men bilaman, yuragimda his qilaman. Tanishingiz sog' bo'lsin. To'g'ri ayyomingiz muborak bo'lsin. Yuzlaridan fayz nuri ufurib turar. Omad yo'llarida tengma-teng yurar.
yaxshilik qilishga doim shay bo'lar. Yaxshi insonlarni yaxshi ko'raman. So'zidan mehrning isi keladi. Kulsa soxta emas, chindan kuladi. Ular bu dunyoda kamyob bo'ladi. Yaxshi insonlarni yaxshi ko'raman. Baxtlarga bo'lkanar yurgan yo'llari, ko'ksida turar doim qo'llari. Yaxshi insonlarni yaxshi ko'raman. Ularni nazardan asraydi Alloh. So'zimga hattoki yaratgan guvoh, yaxshi ko'rmaslikni o'zi bir gunoh. Yaxshi insonlarni yaxshi ko'raman. Zafarjon aka-larni yaxshi ko'raman. Zafarjon aka-ta qancha ishlar bor edi. Umrlari uzoq bo'lsin. Tanishingiz sog' bo'lsin. To'g'ri hayot muborak bo'lsin. Albatta, bugungi shodliklarni, xursandchiliklarni cheki yo'q. Qalbingizda hozir qanaqa o'tyapti? Qanaqa emotsiya holatidasiz? Xursandmisiz? Yo'qmi? Yo, agar xursand bo'lsangiz, qay darajada ekanligini maqom so'zimasiga beraman. Avvalo, minnatdorchilik va o'zingizni qay holat ekaningiz aytib berasiz. Xursandmisiz? Albatta xursandman. Mana shunday do'stlar, yorim, aka, uka, opa, singil do'stlarim borligidan aka-uka opa-singillarim borligidan, qarindosh qo'shnilarim borligidan men xursandman. Baqosi yo'q. Zakirjon aka, Zakirjon aka, Qilchajon aka, Islomqulov. Qirajni bu yerga keldi. Qo'shni. Rahmat, rahmat. Qo'shdi yaraki. Ha, qo'shdi, qo'shdi. Qiyomat, qiyomatli deydi. Qayerda bo'lsang ham, yon bo'lsang ham, bos bo'lsang ham qo'shding kerak deydi. To'g'ri. Meni jonlar aziz sevgan qo'shnim. Yana bittasi. Mehribon qadrdonim borida ham, yo'g'imda ham. Bu haqiqatda, bu haqiqat. Borimda ham, yo'g'imda ham mana telefon qilib, hol ahvolni so'rab turadi. Mana Jo'rayev Zakir akam. Mana shu meni akam bo'ladi. Do'stlar akalar. Zakirjon aka. Aytadimmi, borib, men sizni hurmat qilaman. Endi yeyib, bir gap ketdi. Xo'p desangiz, ana endi mana shu yerda qarindoshlar, qaraylar, hamma tik turib oldi. O'tirgan joylardan kelib, xo'p desangiz akajon, sizga bugun tabriklardan, garchi hammasi ham gapirmasa-da, qalblardagi ezgu niyati borlar, sizga qarab, sizga qarab degan insonlar bir-bir so'zni bo'ldi e'lon qilsak, ama do'stlardan bo'lsa, yoningizda turgan akamdan boshlaymiz, akajonimdan, yo'q, shundan do'stlardan, qarindoshlardan bir isforlarni tilaymiz. Marhamat akam yonlariga kelib, tabrik so'zlarini yetkazib qo'yishingiz mumkin. Bugun bizani ikki shoh studiyasi Buhurdaka boshlig'idagi insonimiz bugun mana shu taassurlarga olmoqda. Albatta so'zni bata akamga beraman. Marhamat akajonim, qalbingizdagi ezgu niyatlardan, jigarlar tomlaridan, Boyirjon akam va Bovurjon akam jigarlari shiddat, ular alohida o'zlari uchun, lekin siz uchun marhamat so'zni bata sizga. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, mana qanday do'stlar, hurmatli tomoshabinlar, xush kelibsizlar. Mana qalbingizga, anagimga umr uzoq bo'lsin. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Bolalarni orzu qavasiga bo'lsin. Yigitlarni doim yonida bo'lsin. Onalarni doim rahmat sog' bo'lsin. Onalarimiz sog' bo'lsin. Umrlar uzoq bo'lsin. Dunyo bo'lguncha bo'lsin. Hech kim yo'q. Mas do'stlar, qo'mondonlar, jigarlar hamisha yonida tursin. Bo'lsa, bizga sog'lik bersin. Rahmat. Bo'lsa, yaqin tavrlingiz ikki yo'q. Marhamat, farzandlaringiz nomlari. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Istiqomatlarimizda endi beraman. Xush kelibsizlar hammalaringiz. Bugun mana bolalarimning dadasi tug'ilgan kunlari bilan hammamiz yig'lar ekanmiz. Men bularga uzoq umr, sihat salomatlik, baxt saodat tilayman. Hamisha baxtimizga sog' bo'lsin. Jigarlarni baxtiga, qarindoshlar baxtiga, do'stlarini baxtiga hamisha sog' salomat bo'lsin.
Tojikistonda yurgan Farhodjon o'g'lim nomidan yana bir bor tabriklayman. Tanajoning sog' bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Onam nomidan yana shu yerda yurgan jigarlaringiz nomidan ham yana bir bor tabriklayman. Xush kelibsizlar hammalaringiz. Yana yangi yilga yaqinlashib, ko'p bo'lib, yanada ko'payib o'tiring. Xush kelibsizlar yana bir. Davlat cho'g'i bo'yicha tabriklaysizmi? Otangiz. muhabbat ko'rsatishligi nasib bo'lsa, ayniqsa farzandingizni qo'llarini olgan sovg'a boshqachada. Bag'ringizga bosib qo'ying. Ha, o'g'lingiz sog' bo'lsa, katta yigit bo'ling. To'ylaringizda xudo xolasa otangiz bosh bo'lib, sizlarni duo qilsin. Yaxshi-yaxshi kelinlar kelsin xonadoningizga. Ana endi do'stlar nomlaridan, menimcha hammasiga so'z davom bersak, tog' otib ketadi. Shuning uchun kim gapiradi do'stlar nomlaridan? Hoja akamga beraman. Marhamat, hoja aka, so'z olasiz. Assalomu alaykum. Akamlar, do'stlar, omma singillar. Mana bugun yig'ilishning sababi Rabbaga hamisha bilan turganicha pul do'stlar. Hech qanday qilmay. Alloh endi orzu xalvasini ko'rgan. Shu hamisha mana ko'payib, kamayib. Allohning hammani uyiga qut baraka adamasin. Shu hammamiz hojiga borish o'ylaymiz. Birdan-birdan borib ziyoratimiz nasib qilsin. Hamisha tik bo'linglar. Hammada tushga bizlar. E'tiboringiz bilan. Hurmatli qarindoshlardan, ayollardan, erkaklardan kelinglar. Marhamat, ayollardan. Keling. Kimlar bor yuradilar? Kelinglar. Opchalar bundan. Xo'p, jami ayollar qamlardan sizmi? Keling, marhamat. Yonlarga kelasiz. Yonlarga kelasiz. Ikki og'iz sifatlarda undan so'ng raqs bo'ladi. Aziz asrimizning aziz odamlari. Aziz odamlardan so'raydi qadri, fursat g'animat der shon sadir va bezomat chaqdi bo'ldi. Bu kechamiz uzoq bo'lsin. Bilmo qo'shaqari Allohning tavozi havosini ko'r, nima niyatlaring bo'lsa amalga oshsin. Yaxshi kelinlar kelsin. Onajonim, jigarlarim, aka-ukalar nomida tabriklayman. Hamisha mashq qatorlaridan qalqmasam, hamma qondoshlar, jiyanlaring hammasi qatorlaridan. Yaxshi o'tgan. Rahmat. Umringlar osoyishta bo'lsin. Bitta erkakka e'tibor, bitta erkakka bo'lgan muhabbat, bitta erkakka bo'lgan tabrik bo'lsa shunchalik bo'ladi. Mana shu yerga kelgan mehmonlardan rozi bo'lasiz, bizdan, oila a'zolaringizdan. Mana shu kecha bo'lsa organizatorlarni, bizni taklif qilgan insonlardan, yangamdan, o'qituvchilardan rozi bo'ling. Bizni sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Ha, albatta, albatta. Onajon chiroyli tarbiya bersa, gina farzandlari go'zal tarbiya ola oladi. Aslida siz chiroyli tarbiya berarkan. Ota ish yerkan, farzandni boqing, birovdan kam bo'lmasin, birovdan hech qoqilmasin, birov xorzon bo'lmasin deb ota kechayi kunduz mehnat qilarkan, ona esa uyda o'tirib mana shu farzandlarga chiroyli tarbiya beradi, ona beradi, lekin rahmatni ota yeyishlar ekan.
Hamamiz aytamiz, "Ya otangga rahmat, kim o'g'lisan?" falon cholo o'g'liman, otangga rahmat derkan. Hech kim onangga rahmat demaydi uncha buncha odam. Shuning uchun sizni oilangizga go'l bergan go'zal tarbiyangiz evaziga mana shunday chiroyli, baxtli oila bilan umr guzaron etilmoqdasiz. Darajangiz sog' bo'lsin. Mana shu yerda bildirgan yaxshi tilaklarni barchasiga qo'shilamiz. O'tgan yilgi tug'ilgan kuningizdan bu yilgisi ancha muncha juda chiroyli o'tmoqda. Keyingi yil umid qilamiz yana. Har doim yuzingizdan tabassum aramasin. Atrofingizda go'zal insonlar, mana shunday chiroyli insonlar, go'zal mehmonlar bilan to'la bo'lsin. Bu kajonlarni butun qilasiz. Qazoq-qazoq insonlar, nomi chiqqan o'zbek san'ati darqalari kelib xizmatingizda bo'lsin. Qarajoni savob bo'lsin, topganingizga Alloh fayzu baraka bersin. Bizning niyatimizga qo'shilganlar bitta qarsak chaqirib qo'yasan xolos. Rahmat. Bu mana shu yerda tug'ilgan kun. Xudo siz necha yildingiz akajonim? Shu bugun 24 ga rassa to'ldi. 24 yosh bo'ladi, albatta. Kelasi yil 25 yosh bo'ladi. Xudo xolosa, umri sog'sa hech qaramagan ekan. Lekin 18 yosh deysizmi? Bugun 18 yosh, ko'ngil qani yosh. 24 yosh dedilar. 24 yoshga endigina to'libdi. Xudo xolosa, yana keyin 25 yillik bo'ladi, xudo xolosa. Hozir esa davlatimizda raqsda bo'ladi, tabriklarni, sovg'a-salomlar qabul qildingiz. To'g'ri aytib muborak bo'lsin. Mana bu hozirgi chiroyli sho'x musiqa sizlar uchun bo'ladi. Davlatimizda do'stlarni to'ldirib mehmonlar bilan, ajoyib insonlar bilan raqsda qilamiz. Davramizga marhamat. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Marhamat. Marchando, marchando.
Musikalarda koyu bitiren iştahımız Marhaba davranımız yani. Oh,
bo'lsa, bo'lgan kim muborak bo'lsa, ana yerda hozir davom o'tirib turgan azizlar fotosuratlar taklif qilaylik. Esalik suratlari, mana shu vaqtdan qadimat Vaqtlar davramiz qo'q markaziga Buyukshoh studiyasi muhrida kam ko'rsatgan joyga taklif qilamiz. Orqali qilib bilan birgalikda mehmonlar bilan eng avvalo kelinglar, do'stlar bilan birgalikda. Akamni do'stlari bir qator turib olinglar. Muhridagi qayerda turib olganlar yaxshi. Mana u tarafgami? U tarafga turib olinglar, u tarafga. Biz sizlar bilan xayrlashamiz. Kechangiz osoyida o'tsin. Tug'ilgan kunda yaxshi o'tsin, zuvoniyaga joylar. Umringiz uzoq bo'lsin. Yanagi yil yana tug'ilgan kunlarda, ajoyib kunlarda, to'yi qachablarda, xalqimizni yaxshi kunlarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Ana endi oldida shu qo'shiqlar sizlar uchun jarang chiqadi. Marhamat. Barcha raqslarga taklif qilamiz. Marhamat. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, vaqtingizni ajratib, bizlarning efirimizni tomosha qilganingiz uchun alohida minnatdorchiliklarni izhor etamiz. Tanajoyinglar sog' bo'lsin. Ko'rdinglar, ichkarida emotsiyalar juda ham xursand bo'ldi. Emotsiya darajasi juda yuqori bo'ldi. Mana shunday emotsiyani oila a'zoingiz va tug'ilgan kun sohibiga yo sohibasiga taqdim etishni xohlasangiz, Bekshoh studiyasi va pastda ko'rsatilgan raqamlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bugun tabriklar loyihasi Zavodoy Guluch Zafarjon aka xonadonlarda bo'ldi. E'tibor markazingizda boshlovchingiz Elyorbek, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Biz sizlarga yaxshi kayfiyat ulashishda davom etamiz. Rahmat e'tiboringiz uchun. Uzrik varın, sultanım, hükümdarım Mahtavlar ya, saza varım Şevketim, şanım dedem Padarım, uzrik varın, sultanım Süleymanım, mahtavlar ya, saza varım Şevketim, şanım dedem Yürseniz Savlat tükür, hayaday mahrur türür Davralarını fayzı bulur, menge işanç bulgen dedem Yürseniz savlat tükür, hayaday mahrur türür Davralarını fayzı bulur, menge işanç bulgen dedem Kadarım Uzrik varın sultanım Süleymanım Mahtavlar ya saza varım Şevketim şanım dedem